Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugun 28-may 2020-yil haftaning payshanba kuni. Ushbu kunda hammaga, ya'ni ko'pchilik PC'larga ma'lumki, PC mobilda ko'pincha texnik ishlar va yangilanishlar bo'ladi. Ni rasmiy tarzda nimalar ma'lumot berildi? Bolandi sizlar bilan quyidagi videoda ko'rib o'tishimiz mumkin. Bunga rasmiy tarzda Interning Iconic Moment Series, ya'ni afsonaviy o'yinchilar chiqishi aniqlangan, ya'ni rasmiy tarzda ma'lumot berilgan. Bu 4 kishidan iborat, ya'ni 4 igrok players: Adriano, Cambiasso, Chivo va Zanetti bo'ladi. Ushbu pakimiz 105 ta agentdan iborat bo'lib, Black Ball tushish protsenti albatta juda ham past foizda bo'ladi. Kimgadir omad, kimdir trik qilib ko'radi. Bugungi yangilanishimiz, ya'ni texnik ishlar soat rop parasi 5:00 dan 14:00 gacha davom etadi degan. Bu vaqt oralig'ida yana cho'zilishi ham mumkin. Shuni inobatga olib, PES Mobile 1-2 soat plus minus qo'shib berishi mumkin. Qaynoq yangiliklar avvalambor bizani kanalimizda joylanadi. Kuzatib borishda davom eting. Sog' salomat bo'ling. O'zingizni asrang. 5 ta agentdan iborat bo'lib, ya'ni 4 tasi Iconic Moment seriyada ko'chimo. Bugungi serverda xatolik yoki avariya yuzaga keladi. Shuni inobatga